Bugungi darsimizni boshlaymiz. Algebra 11-sinfda murakkab funksiyaning hosilasi. Xalqaro matematika maktabimizga 528 nafar o'quvchi topshirib, shundan 90 nafari o'tdi. Qo'shamiz 52% o'zimiz tumandan. Surxondaryodan, Qashqadaryodan, Navoiy viloyati, Toshkentdan, Jizzaxdan, hamma viloyatlardan o'quvchimiz bor. O'tgan bitirgan o'quvchilar 48 nafar o'quvchi bitirib, shu 48 nafardan 48-tasi ham oliy o'quvchilarga kirdi. Endi bu yil yana bitiruvchilarni yaxshilab tayyorlab, 100% oliy o'quvga kirish va jahon olimpiadalarida respublika viloyati ham yerda o'sha yuqori natijaga erishishimiz maqsad qo'yganmiz. Biz hozir Qarako'l tumanidagi xalqaro matematika maktabiga Navoiy viloyat xalq ta'limi boshqarmasidan tashrif buyurdik. Bu maktabda qilingan ishlarni, dars jarayonlarini kuzatdik. Juda yaxshi yo'lga qo'yilgan ekan. Qolaversa, o'quv jarayonlarini tashkil etish metodlari bilan tanishdik. Navoiy viloyatida ham ushbu maktabning filiali 2019-yilda yo'lga qo'yilgan. Ish jarayonlari juda yaxshi olib borilmoqda. Mana shu yerda ko'rgan metodlarimizni nasib bo'lsa, Navoiy viloyatida ham joriy etamiz. Prezidentimizning ehtiromiga sazovor bo'lgan maktabda ishlayotganimdan faxrlanaman. Shogirdlarimiz orasida iqtidorli bolalar juda ham ko'p. Ulardan ayniqsa Po'lat Ismoiljon shogirdimiz Hindistonda bo'layotgan xalqaro matematika olimpiadasida kumush medalni qo'lga kiritgan. Buning samarasi yurtimizda belgilangan yoshlarga belgilangan shart-sharoitlarning ta'limga bo'lgan e'tiborining, o'qituvchining mavqeini yanada ortib borayotgan deb bilaman. Karantin sharoitida shu maktabda yaxshi darslar o'tilyapti. Men ustozlarimdan qoniqyapman. Tengdoshlarimga havas qilib kelganman. Kelajakda shu O'zbekistonga kerakli inson bo'lib yetishga maqsad qilganman. Xayr, sog' bo'ling. Darsim tugadi.